Trenddagi mana bunaqa Lego stilidagi videoni hozir men sizlarga bepulga yasashni o'rgataman. Like bilan подписаться bosib qo'yinglar, ketdi. Birinchi navbatda ChatGPT ga rasm joylab olamiz va mana bu promptni kirgizamiz. Hamma promptlarni Telegram kanalimda qoldiraman. O'sha mashhur Magic City mana bizda Lego ko'rinishida bo'ldi. Endi Google ga kirib Flow deb yozamiz. Birinchi chiqqaniga kiramiz. Bu yerdan Create with Flow ni bosamiz. Gmail orqali ro'yxatdan o'tganinglardan keyin Создать проект ni bosasizlar. Mana bu yerdan biza видео по кадрам ni tanlaymiz, keyin bu promptni kiritib olamiz. Promptni har doimgidek Telegram kanalimda joylaganman va bu yerga Lego stilidagi boyagi rasmni tanlab olamiz, kerakli размер ni tanlab сохранить qilamiz. Mana bu rasmni o'chirib yuborsak ham bo'ladi. Yuborish tugmasini bosamiz, biroz kutamiz va video tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol mana bu tugma orqali ko'chirib olishinglar mumkin. Videoni saqlab, barcha yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Smartfonlarni zo'r narxda asaxiy.uz saytidan xarid qilishinglar mumkin.